yo'l-transport vositasini to'xtatganimizda haydovchini hech qanday hujjatlari yo'qligi, hujjatlarni boshqarib yurganligi va davlat standartidan o'tmagan, ya'ni kapron gaz balloni o'rnatib olganligi aniqlandi. Ushbu transport vositasini vaqtinchalik saqlash uchun jarima maydoniga yuborilmoqda. Mahalla bo'yi bo'yicha o'tkazilgan red tadbirimiz davomida transport vositasi to'xtatib tekshirilganda, ushbu transport vositasining haydovchisida haydovchilik guvohnomasi yo'qligi va transport vositasiga hozir kunda transport vositasiga qo'yib foydalanish man etilgan turdagi gaz balonlar o'rnatilganligi aniqlandi. Belgilangan tartibda ma'muriy bayonnomalar rasmiylashtirib, transport vositasini saqlash uchun vaqtinchalik jarima maydoniga qo'yilmoqda.